bismillahi rohmanir rohiym abdulmalik qosim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uyida bir kun ko'p xotinlik rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'n bir ayolga uylandilar ular mo'minlarning onalari nomiga musharraf bo'ldilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ve vafot etganlarida to'qqizta xotinlari bor edi bu muhtaram ayollar qo'lga kiritgan sharaf va martabalari naqadar buyuk rasululloh sollallohu alayhi vasallam yoshi katta ayolga ham beva ayolga ham taloq qo'yilgan ayolga ham zaifaga ham uylandilar bu xotinlar ichida oyisha onamizgina bokira edilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam umohotul mo'minga uylanib ularning barchasini bir yerga jam qildilar va adolat va taqsimotda namuna bo'ldilar oisha roziyallohu anha dedilar rasululloh sallallohu alayhi va sallam safarga chiqmoqchi bo'lsalar xotinlari o'rtasida qur'a tashlar edilar kimning qur'asi chiqsa rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni o'zi bilan birga safarga olib chiqar çıxar... edilar har bir xotini uchun bir kecha va kunduzni belgilagan edilar imomi termiziy rivoyati anas ibn Malik roziyallohu anhu rivoyat qilgan ushbu hadis adolat namunalaridan birini tasvirlaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning to'qqizta xotinlari bor edi ular o'rtasida biriga bo'lishni taqsim qilsalar birinchi xotinga to'qqizinchi kuni navbat kelar edi xotinlar har oqshom navbati kelgan xotinning xonasida to'planishar edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam oysha roziyallohu anhoning xonasida edilar zaynab roziyallohu anho kirib kelganida rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga qo'llarini uzatdilar oysha roziyallohu anho u zaynabdir dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'llarini tortib oldilar imom muslim rivoyati payg'ambarlik nuri porlagan ushbu xonadon alloh taoloning payg'ambarga bergan tavfiqi bo'lmasa bu darajaga yeta olmasdi qarang payg'ambar sollallohu alayhi vasallam robbisiga so'zda va amalda shukr qilmoqdalar rasululloh sollollohu alayhi vasallam xotinlarini ibodat qilishga rag'batlantirar alloh taoloning amriga itoat etish uchun ularga yordamchi bo'lar edilar ahlingizni namozga buyuring va o'zingizni ham namozni ado etishda sabrli bo'ling biz sizdan rizq so'ramaymiz bilakkis sizga rizqni biz beramiz chiroyli oqibat toqvodorlar uchundir toho bir yuz o'ttiz ikkinchi oyat oysha roziyallohu anho dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam tahajjud namozini o'qir men esa ularning joylarida ko'ndalang bo'lib uzanib yotar edim agar vitr o'qimoqchi bo'lsalar meni uyg'otar edilar imom buxoriy va muslim rivoyatlari rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomul layilga va er va xotinning bu ishda bir birlariga yordamchi bo'lishlariga targ'ib qildilar va buning yo'lini ham ko'rsatib berdilar abu hurayra roziyallohu anhu dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar alloh kechasi turib namoz o'qigan va xotinini uyg'otgan xotini ham namoz o'qigan agar uyg'onmasa uning yuziga suv sepgan kishiga rahm aylasin alloh kechasi turib namoz o'qigan va erini uyg'otgan eri ham namoz o'qigan agar uyg'onmasa uning yuziga suv sepgan xotinga rahm aylasin imom buxoriy va muslim rivoyatlari musulmon kishi ichining sof va tozaligini mukammal qilishi uchun tashqi ko'rinishiga ham e'tibor berishi uning kamoloti va dinida mahkamligining alomatidir rasululloh sollallohu alayhi vasallam qalbi pok badani toza va xushbo'y misvoq tutishni yaxshi ko'rar va bunga buyurar edilar ummatimga og'ir bo'lmaganida edi ularni har bir namozdan avval misvoq qilishga buyurar edim imom ahmad rivoyati 'uzayfa roziyallohu anhu dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyqudan uyg'onganlarida og'izlarini misvoq bilan tozalar edilar imom muslim rivoyati shurayx ibn xoniy oyisha roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyga kirganlarida nimadan boshlar edilar misvoq qilish bilan deb javob berdilar oila a'zolarining qarshisiga chiqish uchun tayyorgarlik va bu tozalik qanday go'zal a rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyga kirar ekanlar bismillahi valajna va bismillahi xorajna va alallohi robbina tavakkalna allohning ismi bilan kirdik va allohning ismi bilan chiqdik va robbimiz ollohga tavakkul qildik der so'ngra uyda turganlarga salom berar edilar imom muslim rivoyati musulmon do'stim uyingizga ozoda holatida salom bilan kirib oila a'zolaringizni baxtiyor qiling buni ularni malomat qilish dashnom berish va ayblashga alishtirganlardan bo'lmang hazillari